Assalomu alaykum barcha aziz yurtdoshlar. Mana bugun 6-iyun haftaning yakshanba kunida biz Jizzax viloyati Zafarobod tumanida turibmiz. Do'stlar, mana bu ko'rib turgan zdaniyamiz sotilar ekan. Hozir qo'ldan kelgancha holatini tanishtirib o'tamiz. I pastda nomerlar yozib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqib savdoni qilsak bo'ladi. Yani biz boshladik. Xo'p, zdaniyamizning holatini ko'rib o'tadigan bo'lsak, 3 etaj mansartini ham bemalol qurib yashasa bo'lar ekan. 3-chi etajni uy ham qilsangiz bo'ladi. Ya'ni 3 etaj. Ko'rishingiz mumkin, shkaturka qilingan. Xo'p, korobkalar ko'tarilib, ustlar yopilgan. Tepasidan ham bor ekan-a. Steklovata qilingan. Tepasiga ham chiqib ko'rsatamiz, iloji bo'lsa. Tepasiga ham chiqib ko'rsatamiz. 124 kvadrat, a? Ha, 122 kvadrat ekan maydoni. Hozir holatini, ichki holati mana shkaturka qilingan. Tekis qilib qo'yilgan. Chistovoy remont qilish kerak ekanda. Narxini do'stlar aytamiz hozir holatini. Ha, 1-chi etaj magazin. Xo'p, bu yerdan lesnisa chizib qo'yilibdi. Mahsulotlar bor, qilib beramiz. Lesnisani ham qilib beriladi. Hamma material olib kelib qo'yilgan. Shu lesnisani qo'yib shu holatda sotmoqchisiz, to'g'rimi? Shu holatda. Xo'p, bir amallab tepaga chiqamiz. Yaps. Ha? Ha, tushmasangiz nerab turaverin. Xo'p, ikkinchi etajga chiqdik do'stlar. Ya polni qurib tashlabsizlar-ku. İkinci etaj, üçüncü etaj mansard ekan. Nimalari bor ikinci etajda? Uymi bu yo'q? Uy bo'ladi, ikinci etaj. Ha, tepa ham normal, salqin, chunki steklovata qilingan ekan. Normal. Shkaturkalar ham qilinadimi? Dalishi? Voy shu orqa berlarga issiq sovuq bilan ushlaydi. Nechi xona bu tepasi? 3 xona tushgan, vanna, tualet, oshxonadan tashqari. Mana bu vanna bo'lsa kerak. Vanna. Vanna. Oshxona bo'ladi. Bunisi oshxona. Mana holati. Tepa firma qilingan. Ha, temir, ha, ugolniklar bilan. Voy, issiq namga, shuna xo'rlarga tashavori, boshqa qo'rqib tushdi degan. Qo'rqish kerak yo'q, mana 2-chi etajniki plita, 3-chi etajniki temir qilingan ekan. Shunarli. Vannasi ham kattagina. Tualeti ham bor mana. Tualetchasi. Bu detiski xona ekan. Hali ishlar ketyapti, shuncha sal bardaqroq. Bu hali ko'rinib turibdi-ku stroyka. Qurilish jarayonida do'stlar. Zina qilib yerlar. Bu yerdan zina shu temirdan, ugolniklardan material qilib qo'yiladi. Xo'p, necha pul deyapsiz aka buni? 30 000 yani. 30 000 dollar. 30 000 dollar. Xo'p, do'stlar, zdaniyamizni ko'rib o'tdik, holatini tepalarigacha ko'rsatdik, o'zlaringiz ko'rdingiz. Xo'p, narxini shu aytilyapti, 30 000 dollar deyilyapti. Xo'p, bu zdaniya do'stlar ko'rib turibsiz, vobshe sentrda. Yoningizdagilar ham uje egalari bor-a? Bu yoq maktab bor, katta birinchi maktab. Bu yerda yonida mana maktab ekan, mana bu. Bizdan ham orqasida bog'cha bor. Ha, mana o'zining zdaniya orqasida bog'cha bor. Tekstil, hokimiyat. Короче, sentrda da xullas. Sentrda mana pasini magazin qilsangiz bo'ladi. 2-chi etajda yashaysiz, 3-chi etajda ham yashayveradi, to'g'rimi? Tepaga chiqarib. Krishalar polni rossiyskiy yog'ochlarda chirpisa qilinganmi? Chirpisa qilingan. Bu sotish uchun qilinmagan bir narsa aytish kerak. Temir o'zingiz uchun qilib, endi ko'rib planlar o'zingiz. Ha. O'zingiz uchun abdusha qilgansiz, endi sotish kerak bo'lyapti. Endi sotish uchun qilinmagan bu narsa. Pul va sotaman deb qo'l urib ketilmagan.
Judayam yaxshi. Значит, qachonki odam o'zi uchun qilsa, shunda chin ko'ngildan, ko'ngildan qilib ishlaydi-da. Mana o'sha narsa hozir sotilyapti. Ko'ngildan qurib, o'zi uchun qilgan narsasi sotilyapti uyi. Tushunasizlar degan umiddamiz. Shu pastdagi nomerlarga aloqaga chiqamiz. 30 ming dollar naqdga faqat. Variantlarga yo'q. Barterg'achi biror nima? Barter kelish, ha, nimaligiga bog'liq. Masalan, bir Malibu'mi bersa kelishiladi, tushunarli. Do'stlar, u yog'iga kelishsa bo'lar ekan. Naqro asosan naqkada, naqka bo'lsa kelishiladi. Sal tushib beriladi. Ke, mana bu yer chiqqanim ekanda hozirroq. Mana kirish joyi tepasi kak balkon sifatroq bo'lar ekan. Ko'rishingiz mumkin. Juda ham yaxshi, menga yoqdi. Pul bo'lsa olib qo'ysa hech qachon zarar qilmaysiz do'stlar. Ha, berlar, berlar tushmaydi. Berlar tushmaydi. Suv o'tkazib qo'yilgan, ichimlik suvi. Berdan suv ham o'tgan, ha? İçimlik suvini olib qo'yganman. Gaz ham bu atroflarda problema yo'q. Gaz bor, suv mana tagida ekan. Yana nima kerak? Hozir xarajat qilasiz. Yashayverasiz. Bu darishni quryapsiz hozir? Agar bitib ketsa, qurib bo'lsangiz, yana qo'shiladi baribir. Hozirroq qo'shiladi. Xarajatingizni baribir qo'shasiz. Tushunarli. Menimcha kerakli ma'lumotlarni sizlarga aytib o'tdim. Qolgan ma'lumotlarni nomer bilan o'zimizning sharoiti loyshuvoq qilinadi, shuto bu qishda issiq, yozda salqin bo'lish uchun shuni aytib o'tyapmiz. İkinci etaj ham shlaka blokda qilingan, tepalari loyshvoqda shuvolar ekan. Depsan to'g'risida loyshvoq ham qilamiz. Yo'q, loyshvoq, ma'lum loyshvoq bunday ko'rganmi, qanaqa sifat, boyagi narsa javob beradi, issiqda sovuq beradi, sovuqda issiq. Chem bu shkaturkadan loyshvoq ma'qul deyapsiz-da, to'g'rimi? Tashqisi lekin shkaturka bo'lgan bo'lni. Chistovoy qilib qo'yishgan, mana eshik romlar qo'yiladi, xohlasa. Telefon nomerini aytib yuboring. 99 kodi bilan 955 99 77. Do'stlar, mana shu nomerga aloqaga chiqamiz, yozib ham qo'yamiz. Bemalol savdoni qilaveramiz.